10 000ga beshta, oltita qilib beramiz. Kuzgacha gullar beradi. Mana shundan olganmisiz? Ha, mayli qilib oluvdim, maza bo'ldi. Oq ko'proq qiladi. Hammasiga qaraganda jo'ni qattiqroq bo'ladi. Ochilishdan hammasi shu oq, ko'pchilik oq jo'ni qattiqroq deydi. Haqiqatdan qattiqroq bo'ladi mana shu o'zi guli. Yerda bor, bu tomonda bor, mana gullar bizniki. Shu tomon. Gullar sog'lab ozroq beramiz. Kuldiraver, mashallah. Mana shu mikrofonlarni chiqib aka. Hozir gapirganim hammasi eshitiladimi? Beraveramiz. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli do'st. Mana Assalomu alaykum. Namangan shahar Chorsu bozori, dehqon bozorida mana shu okamiz gullar kelishgan narxda aka o'zlari gullarni qilib beramizlar. Hammasi dehqonchilik, kelaverasizlar. Chorsu dehqon bozori. 20 xil, 25 xil gullarimiz bor. Hammasini arzonlatib kelishtirib beraveramiz. Ko'p yilliklari bor. Hammasi подсветный bor. Kelaverasizlar. Kelishaveradi. Telefon nomerimizni 90lik 260 87 97. Ekranda bu nomer aka. Bo'ldi. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar.